Xabaringiz bor, yaqindagina O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Farg'onaga tashrif bilan bordi. Monitorlarda ko'rinayotgan jarayonlar mahallaga kutilmaganda prezidentning tashrifidan olingan. Hattoki u yerda hokim yugurib, mahalla raisi qayerda degan chaqiriqni ham yo'llagan yonidagi sheriklariga va Shodiyona mahallasiga kirib borib, u yerdagi vaziyatni tanqid ostiga olgan va yaqinda o'tkazilgan uchrashuvlarning birida men kirib borgan mahalla 80-yillarning mahallasiga o'xshab yotibdi degan fikrlarni ham aytib o'tgandi. Kadrlarda biz haqiqatdan ham u yerdagi vaziyat, ahvol yaxshi emasligini ko'rgandik. Xo'sh, o'zgarishlar bo'ldimi, tanqidlar yetib bordimi va qandaydir rivojlanish uchun harakat bo'ldimi? Aholi vakillari nima deyapti? Sifat masalasida gap ketgandi va tibbiyotga oid misollarni aytish mumkin albatta. Tibbiyotga oid navbatdagi mavzuyimiz ham bevosita shu bilan bog'liq. Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida bir fuqarolardan biri, demakki, o'z xonadonida hashar uyushtirgan bir nechta do'stlari bilan birga va u yerda iste'mol qilishgan, demakki, mahsulotlari konserva ichidan, demak, konserva zaharlab qo'ygan ularni deyish mumkin. Albatta. Ularning biri zaharlanish oqibatida vafot etgan hattoki. Bulung'ur tumani Mingtepa mahallasida yashovchi 5 nafar fuqaro konservadan zaharlangan. 7-fevral kuni zaharlanganlardan birining uyida hashar bo'ladi. Hashar tugaganidan so'ng tushlik vaqti hasharchilar uy sharoitida tayyorlangan pomidor konservasini iste'mol qilishadi. Barcha uy-uyiga qaytgach, kechki 20:00 lar atrofida ularning ahvoli yomonlashadi. Shifoxonaga yetkazilgan paytda ahvoldan ancha ijobiy tomonga o'zgargan aziz bemorlar bemalol muloqotga kira oladi ikkitasi. Yurib turishi, savollarga bemalol javob beradi. Onasi salgina nisbatan og'irroq. O'g'li apparatga olingan. Unda og'ir kechyapti, hali ham og'ir deb baholanadi, ahvoli. Lekin dinamik o'zgarishlar bor. Hozir bemorlarning 4 nafari tibbiy nazoratda, 20 yoshli Islomning esa ahvoli og'irlashib 8-fevral tungi soat 3:30 da vafot etgan. U yigit ham yegan edi. Abitda soat 12:30 larda ovqatlangan bo'lsa, shanba kuni abitdan keyin soat 1:30-2 larda boshlanyapti bizda kasallik. Viloyat sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi holatni nazoratga olib, aholiga kerakli tushunchalarni beryapti. Konserva bankalardan iste'mol qilmasligini tushuntirib 145 ta qo'lbola banka tayyorlangan bankalarni o'sha aholilardan topib olib, chuqur qazdirib, ko'ktirib, ko'mib tashladik. Abdunosir Hamidov, Sarvar Toshdemirov, Umida Quvvatova, Markaziy studiya, Bulung'ur tumani. Mana yaxshi odamlar ham ko'p oramizda. Sanoqlilarigina sahnaga chiqdi, lekin sanasak juda ko'p ularni qatorlatib keltirishimiz mumkin. Hozir navbat beradigan lavhamiz esa bevosita xorij maydonida sodir bo'layotgan yangiliklar bilan bog'liq. Timur Rajabov, navbat sizga. Xorijdan oldin Hilola bilan gaplashamiz. O'zbekiston Milliy Olimpiyasi xodimlarini har doimgidan o'zgacharoq, boshqacharoq ko'rinishda ko'rish mumkin edi. Bu haqda o'sha sportdagi yangiliklar bilan birga bizga hamkasbimiz Hilola Isoqova gapirib beradi. Hilola, tayyormisiz? Assalomu alaykum. Siz ko'rib turgan bu insonlar qandaydir ansambl yoki san'at vakillari emas. Biri kotibi, biri mutaxassis, xullas barchasi O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasining xodimlari. Ochig'i bunday kiyinib olgan rasmiylarni birinchi marotaba ko'rishimiz emas. Milliy Olimpiyani qo'mitasining raisini kotibasi bo'lib ishlayman. Har yili mana Alisher bobomza, Bobur bobomzaga bag'ishlangan mana shunaqa chiroyli uchrashuvlar qilib, teatr ijodkorlarini, san'atkorlarni chaqirib, shunaqa biz yig'ilish, tadbir o'tkazamiz. Qo'mita xodimlarini qo'llab-quvvatlashga o'z ishining ustalari ham tashrif buyurishdi. Yulduzli mehmonlardan biri tanbih ham berib qo'ydi so'zga chiqqanda. Yo'l Navoiy to'g'risida gapiraylik. Yo'q, Bobur o'sha yerga kelgan gapirmadi. Bu alohida Bobur haqida soatlar gapirishimiz mumkin. Men hozir Bobur haqida gapirgim kelyapti, lekin odamlar charchab qoladi. Alohida ikkita buyuk insonni birta qo'shib bo'lmaydi. Alohida biz kelaveramiz, a? Bobur haqida gapiraylik. Nechun bezovtasan? Bar vaqt turibsan. Malaki yangi o'zing tanho yuribsan. She'rlar aytildi, kichik spektakl namoyish etildi, xullas bayram shuhuhi chinakamiga sezildi. Sportga oid tashkilotda bo'lganimizga yarasha, ustozlardan sport haqida so'ramasak bo'lmasdi. Odamzod dangasa biz. Kamida bir soat mashq qilaman va ertalab
qilganimdan keyin aytaman. Yashag oxir. Bugun eplading buni deyman. Yosh ulug' faxriylarimiz eplagan ishni ko'pchilik yoshlarimiz ba'z deyplash qiyin va ana shunday yoshlarga qanday ta'rif berasiz deb so'raganimizda mana bunday javob oldik. O'zi umuman to'g'ri gap hech kimga yoqmaydi, yoshlarga ham yoqmaydi va Erkin Vohidov tarjimasida shu narsani o'qib bermoqchiman Faustdan. Yuzga aytsa ne uchun ajab yoshlarga hech yoqmas to'g'ri gap. Chinligin biz aytgan so'zin hayot o'zi tasdiqlar. Biroq yoshlar deydi, o'stim men o'zim, domlamidi qip qizil ahmoq. Fursatdan foydalanib, yoshlar orasida mashhur bo'lgan mavzu ijtimoiy tarmoqlarga ham to'xtalib o'tmoqchi edik, lekin Gavhar Zokirova bilan bu mavzuda ko'p gaplashib bo'lmas ekan chunki Telegramga zo'rg'a kiraman, u ham zarur ish bilan bo'lganda ssenariy yuborish yoki men bo'sh vaqtimni faqat kitob o'qiyman. Yoki yangi she'r yodlayman. Vaqtiga balki tushunishar. Tushunganga gapirishga harakat qilyapmiz. Tushungan tushunadi, tushunmaganga ming afsuslar bo'lsinki, foyda yo'q. Ommaviy axborot vositalariga ochiq bo'lish kerak. Hamma o'z fikrini erkin bayon eta olishi lozim. Va bunga bevosita amaldorlar ham qaysidir ma'noda bosh-qosh bo'lishi shart. Albatta. Va misol uchun Surxondaryo viloyati hokimi ham endi jurnalistlarga uy beriladi, boshlang'ich to'lovini hokimiyat to'lab bersin. Qolganini ularning o'zi qoplashsin degan fikrni bildirdi. Viloyat hokimi viloyatdagi 70 nafar ommaviy axborot vositalari xodimlari bilan uchrashdi va ma'lumotlarga ko'ra endi har oy mana shunday uchrashuvlar tashkil etiladi, jurnalistlarning muammolari tinglanadi. Surxondaryo viloyatida ijod qilib kelayotgan 70 nafardan ortiq ommaviy axborot vositalari vakillari viloyat hokimi bilan bir manzilda yuzma-yuz, ochiq va samimiy suhbatda bo'ldi. Viloyatda 500 nafarga yaqin ijodkorlar gazeta, jurnal, televideniya, nashriyot va bosmaxonalarda ishlashmoqda. Uchrashuvda jurnalistlarni qiynab kelayotgan muammolardan kelib chiqib, uzoq yillardan buyon faoliyat ko'rsatayotgan faxriy ijodkorlarga ko'p qavatli uy-joy quriladigan bo'ldi. Haqqi masalan tumanlardan kelgani bor, uy-joy yo'q, bor u tabiiy hol. Mayli boshlang'ich to'lovga yordam qilamizda, qolgani kredit asosida bo'ladi. Matbuot anjumanda shahar va tuman hokimliklarining axborot xizmati rahbarlari ham ishtirok etishdi. Ular tomonidan bildirilayotgan rasmiy munosabatlarga jurnalistlar ham o'z munosabatini bildirishdi. Matbuot xizmatlari o'tiribdi bu yerda. Hammasi o'zini qobig'ida o'ralishib qolyapmiz. Aytilgan munosabatga biror marotaba tan olib, shu xatoligimiz bor, mana shu xatoni qildik demaymiz-da. Faqatgina qarama-qarshi fikr berish bilan yechim bo'lmayapti turar ekan. Qanaqadir munosabatni ham tan olish kerak-ku, biz xato qildik degan gapni aytsak bo'ladi-ku. Uchrashuvda voha bo'ylab press tur o'tkazilishi, shu bilan birgalikda mart oyini Surxondaryo viloyati oyligi deb e'lon qilinishi ham kelishib olindi. Chekka-chekka qishloqlarda bo'lish kerak, olis-olis qishloqlarda bo'lish kerak. Shuning uchun bu tadbirni ham Olmon aka tumanlarda ham o'tkazamiz. Tumanlarda uzviy hammasi bog'lanib keladi, yakuniy viloyat markazida bo'ladi. Ushbu uchrashuv har oyda o'tkazilishi ham aytib o'tildi. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematullayev, Markaziy studiya.